Miraj şirketining qurg'uvchisi, bosh nazoratchisi Abduzahir Hajim. Miraj şirketining bosh direktori Kerim Mahmud Hacı. Miraj şirketining qonuniy vakili Ul sağg'uvchisi Abdurashid Hajim. Miraj şirketininki iqtisodga mas'ul Ul sağg'uvchilardan biri Abduveli Hajim. Miraj şirketining kundalik boshqarish ishlariga mas'ul direktori Mirahmat Hajim. Miraj şirketining ishxona mudiri Minavvar xonim. Miraj şirketining keyingi izbosarlari Ahmadjon Hajim. Yani bir izbosari Rahmatullah Hajim. Biz Miraj şirketiga mushundaq No'ruzlik dasturxonni mushundaq jamoat arboblari bizga yo'l ochib bugungi ulab kelgichi adiblarimiz, san'atkorlarimiz, olimlarimizga davomliq dostqonning kengri, davomliq bayramliq dostqon choylarini tayyor qilib turishini qizg'in qarshi olamiz. Rahmat. Endi Miraj şirketining bosh nazoratchisi Abduzahir Hajim o'zining olimlarimiz, jamoat arboblarimiz, otalarimiz, onallarimizga deydigan bir ikki qiz so'zi bor ekan. Marhamat. Muhtaram Mirajning aziz mehmonlari, men so'z qilishdan burun mush yemek-ichmek sohasida qo'zg'alish xarakterlik ta'sir ko'rsatgan Kerim Mahmudni birinchi qatim so'z taklif qilaman. Assalomu alaykum. Bugun musorinimizga ulug' qadamlarini aymay besib kelgan ustoz, ota, onalar. So'rinni o'rinlashtirganda men mayada bo'lmaganligim uchun men bu yerga oqshom yetib keldim. Shunga men chaqirilgan mehmonning 60 yoshdan oshgan o'z davrida millatga ruhi uzuq bergan va alayda to'hfa ko'rsatgan. Hozir damilayotgan odamni asos qilib hech qanday to'lqisini olmagan. Muhabbat va ularga bizningki rahmat etishni asos qilgan bir so'rin tuzilganlikdan men o'zim Malayziyada edim, ishlar bilan mushu shirkatning ishlari bilan shu yerda ulab qolgan. Shunga mushu so'ringa oqshom yetib keldim. Bugun men mushu so'rinda aqasinglar bilan bir dida ko'rishishga nisb bo'libdi. Mushu munosabat bilan men o'zimni bir tushuntirib o'tmoqchi. Men o'zim qusqimda to'la umuchim yo'q. Ammo to'limi ta'lilik adam. Men o'zim mushu Miraj shirkatininki qurg'uvchisi. Ammo men o'zim qurgan bilan deslab Miraj shirkati Enjir tiztamoqxonasidan boshlangan. Men Enjir tiztamoqxonasidan ta hozirgi Mirajni qurg'icha uyan tomashadekli qurib kelgan adam. Chunki har qatim bir ish qilaman deb o'tirg'i chiqsam, nurg'un aloqina birodarlar, masalan, Enjirning qurilishida, deslab qurilishida Muxtar Bug'ra, Ablekim Kelkun, Axtam Umar, Zajidbandagi Anvarlar maslahat qilib qurilib qolgan. Men uchun mana narsani qurish nihoyat osonga to'xtagan, ta'lim bo'lganlik uchun. Shuning bilan Enjirdan boshlab hozirgi kelgacha 10 yil bo'ldi. Keyin Miraj yemek-ichmek shirkatini qurib, biz mushu do'stlik do'konini boshlaganda, endi bu do'stlik do'koniga ketgan pul ba'zanlar bilishinglar mumkin, ba'zanlar bilmasliginglar mumkin. 25 million pul bilan 120 qo'l hunar san'at ustozlarininki 3,5 yillik qon terida bitib chiqqan.
Şuna ma Uyg'urlarning azaldan mushu gipi emas, ma pul topmak asan, tutmak tez deb. Mush şirketni, mush dükkanni boshlaganda mush kichkidan tortib pul tepishga eng moyir, bizning dadam, onamlardan tortib danglaydigan Abdurish Tojikam, hem pul topa oladigan, hem pul tuta oladigan Abdurish Tojikam. Abdurish Tojikam Damillamninki aksi. Mush adamninki alaydı, çoğun hayatı tapkan meblağını bana ayımay birişi bilen. Abdurish Tojikamla at çoğun dini zat olganlık için Ahmet Xetivacım degen çoğun aileninki nevrilleri. Velirajikam dadamның canjigar dostu, Abdurish Tojikamның oğlu. Demek dadam ve bu Velirajikamның dadısı Zahir Damillamның dadısı Hacı Mehmet Qarajikam, Abdurish Tojikamның çoğun dadısı Ahmet Xetivacımla hiç nimini ayaşmaydigan, bisi-bisiga hürmet sazavar bilen kelgen kan qeyrindaşlar. Muş dükkanı qurish uchun muş adamlarning mablag'ini asos qilib Uyg'urlarning milliy madaniyat, büzekçilik, yemek içmeklik, asarat yıkıllarını jenimizning yetişçe muşu biz bilmegendan keyin biladigan adamlarning maslahatini elib bugungi muşu Miraj yemek içmek ordusini qurib chiqishga muş adamlar alayda asosli kuchni chiqargan. Mening hozirmi chet ellarda xotirjam 2 oylab, yillab yana boshqa ishlarni yo'l echishga aq tövrek bo'lib, mening mishadan xotirjam qilib, kang-kangri qanotimni qo'yib berib, mush butun eg'i yukni zimmasiga elib olgan Abdurish Tojikam, Velirajikam, Zahir Damillamga mo alayda rahmat. Masalan, bugünkidek sorunni men urunlashtirishni o'ylagan bo'lsam-mo, mening iqtidorimda mana shuni qilolmayman. Şuna bu işni men Malayziyada anlap to'liq ta'sirlanib ketib, bugungi sorunning qurg'ichisi, loyiligichisi Abduzahir Damillam. Endi madamni men bir alayda tunishtiraman. Endi asosiy jihatdan mush anni vasillarning cho'ng rahmati bu adamga. Bu adam o'zi mendan kichik. Meningki bola eg'inam. Endi meningki ustozim. Bu adam bizning ma'vo ochgan sistemalik maktablarimizda menga o'xshab faqatla o'qimagan bo'lsa-mo, o'zi o'qib, 7 tilni ona tildek biladigan olim adam bu. Bu adamning o'qigan maktablari mamlakatimizda sanig'in bo'lmasa-mo, endi Angliya, Misr, mush o'tir sharqlarda alayda ko'zga ko'ringandek bilim egallagan bala alim. Şuna muşa adam hamda mush haqasınlığa bir yüzünü bir tunuşturup haqasınlığa 2 qiz gap qilib berishini men talab qilaman. Demoqchi bo'lgan gapning asosi ko'p qismini Kerimkam deb o'tdi yuqorida. Faqat men tuvanda mehmonlarimizga bo'lgan samimiy salomimni deyishdan cheklanaman. Assalomu alaykum hurmatli qadrdon otalar va peshqadam ustozlar. Mehri cho'nqur kuyimchan onalar va xonimlar. Bugun ko'klam elchisi bo'lgan Navro'z bayrami munosabati bilan cho'nqur istaklarga to'lib, Yiroqni yiroq ko'may, bu oddiy sorunimizni qadam tashrif qilib, ko'ngil shodligimizga shodlik qo'shgan aziz mehmonlar. Men Miraj yemek-içmek asdarlik shirkati nomidan hammanglarning qutlug' Navro'z bayraminglarni tabriklayman va sizlarga cho'nqur oliy ehtirom bildiraman. Bundan birga yana milliy madaniyat tariximizning keyingi bu 60 yillik musofasini xilma-xil shalliq ijodiyat natijalari bilan bezab o'tib, amdilikda shu yillarning tirik guvohchilari bo'lishdek sharafni saqlab kelayotgan. Hamda madaniyat qurilishimizning bugungi varislari uchun bir tirik obraz bo'lib kelayotgan. Yuqoridagi peshqadam namoyandalarni oddiy bo'lsa-mu o'zining qalbidagi sizlarga bo'lgan cho'nqur ehtiromini bildirishini o'ziga eng aqalli
farzandlik mecburiyet deb bilib, medeniyet qo'rg'onlarimizning har biringlardek pasiballarini bugünkidek bir şekilde özara didarlaşıp maqsadida bir dasturxonga yig'ishni o'ziga xos bir ma'noga ega to'liq ahamiyatli bir ish deb tunib, ko'pchilikni oddiy bo'lsa-mu bugünkidek so'rinni tayyorlagan Miraj yemek-içmek esnarlık şirketidagi barliq rahbarlar va barliq ish xizmatchilarining hammalarining Nuruz bayrami qutlug' bo'lsin. Bugünkidek ma'noda xosiyatli so'rinning kun tartibini o'zimizning shaxsiy arzu armonlari, boshqa ko'z qarashlarimizni deb buzmasligimiz uchun, mas'ulning ahamiyatini taqimi o'z ifodasini toptirish uchun men mushundar gap qilmayman. Jiroqdan kelgan ustoz peshqadam olimlarimiz va har sohaning umumiy hayotida natijalar yaratgan peshqadam ustozlarimiz va shularning so'zini anglab, so'rinimizning ahamiyatini oshirsak. Mening gapim shundan tamom. Hamda el söygen söyümlük sanatkarımız Abdurrahim Hayit Efendi'ni No'ruzimizga atab bir naqsh aytib berishga taklif qilamiz. Marhamat. Cahan rana leriçre bilimdek bir güzel yar bilim dil özgü tutkan yar bulur gayda bar yok. Girip nefsini keynige bilim dil öz giyar tutsan düşün kakel sibir küller uçakda sen kebi har yok. Feragat iz desem asla bilimdin öz giyar tutma senin kadrin ni saklaşta bilimdek yakşı hemkar yok. Kara kaşlı tılın aylar sana bir net çıkı hemrah. Eğer sen pudun ayrılsan şu an taşlaydı hiç ar yok. Mal kılma felek niher kaçan bektin geçer gelmez bir gün baya etsen de git gaday yok belki kazdar yok.
Cihan Renas